Albattaki homilani to'xtatish masalasi qiziq masala, ammo afg'on ayollarini qaddiga uncha ko'p qiziqligi yo'q va bu dalili afg'onlarning musulmon bo'lishlari uchun. Chunki ular homila bo'lsalar ham ko'p familiyalar to'xtatishni istamaydilar va bolalarni dunyoga keltiradilar. Endi bu mavzuga, nima narsalar afg'on muhojirlari yo xususan afg'on ayollarini qiziqtiradi, men esas qilamanki, bu uch masalada bittasi hozir afg'on qizlarini maktabdan to'xtatilganliklari uchun va shu huquqi bashar yoki insonlarni huquqi mavzusi ko'p bir qiziq mavzu. Afg'on ayollarini qaddiga ko'shish qiladilar, talosh qiladilar, lekin ehsos qiladilar, lekin shoyat Kamala Harris agar kelsa va intixobotni saylovchiga yetsa, xotin bo'lgani uchun imkoni borki qizlar uchun nimadir qilsa deb. Ammo bir mavzu degan yodimizdan chiqmasinki, Biden Harrisni timidan intixobot bo'lgan edi va u Afg'onistondan ko'pir yomon, ko'pir yaramas shakliga chiqdi va buning uchun ko'p afg'onlar ham zajr tortdilar. U ham hanuz ham ba'zan afg'on ayollar va afg'on muhojirlarni yodlariga va uni uchun ham istamaydilarki, dubora Bidenni timiga, ya'ni Kamala Harrisni timiga ray bersalar. Va bundan tashqari yana qanday masalalar qiziqtiryapti ularni? Ayniqsa ayol afg'onistonlik saylovchilarni. Bundan tashqari yana bir mavzu shu muhojirat mavzusiki, hozir afg'on kelgan muhojirlar, xususan ayollar istaydilarki, Afghan Adjustment Act degan bir qonunni Amerikani Kongressi buni qonun aylatsa-ki, bu tariqdan kelgan muhojirlar, masalan 2 yillik faqat parol haysiga kelganlar, bular mustaqim pasportda yo Amerikan bo'lsalar. Bu bir mavzuki, bunga ham demokratlar ko'proq ray berish saylov beradilar, ammo republikanlar, o'shandagi sizlarni xabarlaringiz bor, Tramp istamaydi, muhojir ko'p kelishini istamaydi va xususan musulmon mamlakatlaridan muhojir olishni ko'p aloqasi yo'q. Yana bir mavzu, hozir afg'onlarni qaddiga musulmon bo'lganlari uchun Isroil bilan Falastinni mavzusi. Oyroq, kechirasiz, shu yerda yana bir kichik savol va qisqa javob bersangiz. Umuman, kelib chiqishi afg'onistonlik bo'lgan muhojirlar saylovga ne qadar katta qiziqish bildirishyapti va ularning guruhi kattami, ayniqsa ayollar? Ayollarning guruhi bor, yaxshi. Afg'onlar hozir Amerikaga ko'plari, katta guruhlari Kaliforniyada, Texasda, Virginiya shimolida va shu Marylandga bo'ladilar. Va istaydilar saylovga borib, haqlaridan istifoda qilsalar. Demak, ular anchayin faol, to'g'rimi, qiziqish ko'rsatishyapti saylovlarga? Ha, albatta ki, afg'onlar ayollari kimki kelib Amerika bo'lgan bo'lsalar, pasportlari bo'lsa, hammasi istaydilar chiqib saylovlarga qatnashsinlar.